Yolg'iz qo'ying, yolg'iz qolib bir yig'layin. Da aqling ishlatgan. Yosh bola bo'lganingda edi. Hayinda bilmasdan qilgansan-da bu ishni desam. Shu narsaga aqling yetmayapti sen. Siz kimga do'stsiz? Menga, unga. Men senga do'stman. Sen meni jigarimsan. Bilib qo'yishini. Har bir ish Allohdan. Shu bo'lgan ish bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Bilib qo'y shuni. Yomon bo'lsa ham shu otaning xotini bo'ladi. Ey. Sen mazza qilib ko'chada huzuringni qilib yurgan paytingda shu kasal ukangga mana shu qaradi. Mirshod akamni yoshlariga qaramay ko'nglarini oldi. O'zlariga yarasha injiqliklari bor. Hammasiga ko'zini yumdi. To'g'rimi? Saroyda yashaganidan keyin, xohlagan pulini ishlatganidan keyin, dunyo kezganidan keyin, yegani oldida, yemagan ortida bo'lgandagi qaraydi-da. Xizmatkorga pul bersiz qaraydi, zo'r qaraydi. Qaytanga arzon tushardi. Yo'q, nohaqsan. Menga qara. Otdan tushsang ham egardan tushmaysan, ey. Qilar ishni qilib qo'yding. Nega xob demaysan menga? Nega xob deyman, onamni qotili-ku. Men unga o'xshab odam o'ldirganim yo'q. Guliya qotil. Uni qo'li qonga botgan. Menga qara. Nima? Oilani Guliya o'ldirdi. O'ldirdi. Noto'g'ri gapiryapsan. Birinchidan, onang o'zlarining kasallari va o'zlarining ajallari bilan o'ldilar. Yo'g'i, siz bilmaysiz aka. Men bilaman. Qilib o'ldilar onam. Shu iflos o'yinlaridan. Dadamni yo'lda urgan shu iflos bo'ladi, qara tulki. Siz bilmaysiz. Men hech qachon kechirmayman. Bilib bilmay gapirma. Men bilib gapiryapman aka. Bilmasam gapirmayman. Menga qara. Bu dunyoda kim qachon keladi? Kim qachon ketadi? Bandasiga emas buni hal qilish. Buning uchun Guliyani ayblashing noto'g'ri. Men senga uni kechirgan deyotganim yo'q. O'zingga yomon bo'lmasin deyapman, Mahmud. Nega tushunmaysan? Xo'p, bu ifloslikka borib yana ana u yoqqa borib yozib bersa nima bo'ladi? Seni firibgarlikda ayblasa-chi? Nima bo'ladi? Qo'lidan kelganini qilsa, peshonamni bordi. Yo'q, yo'q. Sen endi unaqa deydigan holatda emassan. Nega orqa tarafini o'ylamayapsan? Xudodan peshonamni bordi ko'raman. Ha, bu yog'i xudodanmi? Xo'p. Bu yog'ini olib qarasang. Hamma pullarni olding ham deylik. Nima qilasan shuncha pulni? Go'ring, yop ketasanmi? Yetimlarga bo'lib berardim. Kasallarga berardim. O'ylamasdan ish qilishga haqqing yo'q endi. Bu yoqda Mirshod akam borlar, ukang bor. Nima deganing bu qo'lidan kelganini qilsa? Yosh bolamisan sen? Falon vaqtga yetgunimcha, falon yoshga yetgunimcha nima bo'lsa bo'lar. Hali yoshman. Qamalsam ham chiqib ketaman. Yo, unaqa gaplar yo'q ekan. Kop-kotta yigitsan. Aqlingni ishlatib ish qilgin bu yoqiga. Bir og'iz maslahatlashsang, mana shu shuncha gap yo'q edi. Ko'tar telefoningni. Kim qilyapti? O'sha o'rtog'im, koreyalik. Ha, javob bermaysanmi? Halo. Ha, eshitaman, nima gap? Obbo Mahmud. Alo. Alo, Rano, yaxshimisan? Rustam aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizomisiz? Rahmat, qattasan? Uyda. Nima bo'ldi? Zam hokim o'zida o'zi arizasini qaytarib olaman deb aytibdi. Tinchlikmi? Nima qilding? Odamlarda insof bo'ladi. Balki o'sha uyg'ongandir. Zam hokimi insofi uyg'onganiga ishonmayman. Sen qiz o'zi balosan. Yana nimani boshlading? Hech nimani boshlamadim. Borib, hol ahvol so'radim. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi ishlayapsizmi? Fuqarolar uchun nima kerak bo'lsa hammasini qilyapsizmi desam? Ha, Ranoxon. Sizni ham ishingizni hal qilaman dedilar. Ha, Rano. Qo'ymaysan, qo'ymaysan. Ushlagan joyini usib olasan, ey. Iloj qancha? Mayli, yetmadi, yetmadi. Bir kun aytasan-a, baribir. Hozir kelsa, arizasini olsa, yana senga telefon qilaman. Yaxshi bo'ldi, arizasini qaytib olgani.
ishing osonroq bo'ladi. To'g'ri. Xudoga shukr. Bo'pti Rustam aka. Xo'p, xo'p. Yaxshi ishlang. Oy. Ruxsor. Labi opa. Nima xolayam choy tayyormas? Opa muxlayaptilar. Jamol akam yo'la. Bitta o'zim ichmayman, opa. Bo'ldi endi. Xo'p. Hozir. Bitta o'zim choy ichkim kelmadi deya, opa. Tayyorla, tayyorla. Mazza qilib choy ichaylik. Menga kofe ham olib chiq. Mazza qilib nonushta qiling. Risolat. Risolat. Ha, opa. Tur, choy ichamiz. Ozgina uxlay. Tur, bugun kayfiyatim yaxshi. Nima desang, olib beraman. Tinchlikmi? Chiqsang aytaman. Zaynab opa. Zaynab opa. Choy tayyor chiqasizmi? Uxlayaptilar shekilli. Manzur opa. Labi. Zaynab opani ko'rmadingizmi? Zaynab xon ertalab ketdi. Qayerga ketdi? Chimadalarini yig'di. Hammasi uchun rahmat. Xayr deb ketdi. Xayrlashmasdan ketdilarmi? Bilmadim. Qiziq. Mayli, sizni ishdan qo'ymay. Xo'p. Nimaga kelgan bo'lsam, oilamiz sen uchun qildim dedi. Lekin uddalay olmadim. Men shohida yuribman desam, bular bargida yurgan ekan. O'z yoshligimdan ishonmasdim. Siz esa ismi jismiga monan mos. Tohirning ma'nosi vafodor derdingiz. Bu Tohir emas. Maraz bo'lib chiqdi. Mayli, bundan ham o'tamiz. Kun o'tar, tonglar yana o'tar. Quyosh qizargan nurlarini yana Mahmudjon uchun sochar. Yaxshidan boring dada. O'tiribsizmi xola? Omijon, kech choy ich. Rahmat. Bu ustalar ajoyibdi. Endi ish boshlashi bilan pul so'raydi. Ularga tekkan kasal. Sen ularni oldiga borayotganda qovog'ingni solib, kayfiyatsiz bor. O'shanda, "Yo'q, kayfiyati yo'q ekan u" deb pul so'ramaydi. Endi shunaqa qilaman. Ko'ziga qarasangiz bo'ldi. U yo'q, bu yo'q, pul ber,
سمریز یوک مخ یوک همه را ساب که برسیز کمیده تلفون خسیز کلنم کسل خاتنم کسل آیم کسل بخانه حجه کیفیت زور حال وزم با سامیم نبیرم خنگامه تاب کلده اوشن ایسلا بیاره خیده خیده کلویتم نم قنه بریش دیلی چه قنه خنگامه ایکن دوده بلند نبیره کچه دیکی تید کنیکن qarasa nabiramni o'qituvchisi ko'rdi. Nabiragaram bekin bekin ustozingiz seni kasal degandim debdi. Nega men bekinaman? Siz bekining doda debdi. Men nimaga bekinaman? Ha siz o'lgansiz degandim da dermish. Topasi qanga bo'ladi ya. Qayta qayta eslatib. Kayfiyat ko'tar. Pul o'zi kelaveradi. Pulim yo'q. Kecha soluvdimmi mashtga qo'ydim pulni. Xola? Ha? Sumkamda pul bor edi, ko'rmadingizmi? Qanaqa pul? Nech pul? $500. Bor edi, yo'q hozir. $500? Ha? Aniq o'sha yerga qo'yuvmiding? Ha? Bilmadim. Boshqa yerga qo'ygandirsan. Ya, aniq esimda. Kechqurun sumkamga o'zim sanab sop qo'ygandim. Yaxshilab esla. Etdan betga, betdan etga qo'yib, goda men ham esimdan chiqadi. Yaxshilab qara. Meni uyimda hech ham narsa yo'qolgan emas. Yo'qolmaydi. Qarab ko'ray-chi. Qara. Kecha aniq mana shu sumkaga soldim-ku. Shu yerda o'tirdim, boshqa sumka yo'q. Qani endi? Topdingmi? Yo'q, topmadim hali. Birga o'yin. Ahval bu. Kelin? Nima ish yo'qmi? Yo ish topolmayapsizmi qilishga? Orqa hovliga o'ting, ish qalashib yotibdi. Tozalang hamma yoni. Xo'p bo'ladi. Hozir. Menga qara Mansur. O'yinchoqlaring bilan hamma yoni to'zitmagin, xo'pmi? Tushundingmi? Yaxshi bola bo'lib o'tirgin. Jonga tegdi o'yinchoqlaring ham hamma yoqda. Hayotim.
Davolanishni davom ettiramiz. Yaxshimisiz? Mana men sizga hozir musiqa qo'yib beraman. Thank you.
Yangi ishchilarning hujjati. Hammasi. Hamma bilan birma-bir tanishib chiqasan. Xo'p. Ha, keyin kadrlar bo'limi kirib senga hammasini tushuntiradi. Ularni hammasi bilan o'zing tanishib chiqasan. Xo'p. Faqat bitta-bitta ko'rib, hammasi bilan o'zing alohida tanishib, keyin qo'l qo'yasan. Siz suhbatlashganmisiz? Men hammasi bilan suhbatlashganman. Baribir o'zing nazorat qilganing yaxshi. Bo'ldi, tushundim. O'zing alohida tanishib olging deyman. Xo'p. Demak, ha, buni aytdim. Keyin İşçilerin aylığını öz vaqtida ber. Hop. İşçilerin hiç qaysisini olmasın. Şu paytgacha hiç qanaqa doq tushmadi. Hisobchiga ishonaman. Şu paytgacha hamma ishini öz vaqtida uddalab kelgan u, lekin baribir tekshirib, o'zing nazorat qilib, öz vaqtida öz sanasida oyliklarni topshiringlar. Tushundingmi? Undan tashqari, turklar bilan bo'ladigan uchrashuv esingdami? Uni aytdim. Ha. Keyingi oyda, qara, mana shuni yozib olgin. Keyingi oyda 5-chislosida 10 ta mashinada tovuq chiqarishing kerak. Broylermi? Broyler. Xo'p, tuxumchi aka, tuxumni o'ziga qarab, u yerda o'sha kelishuvlarimiz bor. O'sha firmalar bilan. Lekin qara, kontraktni qaraganda kelishuvimizdan kam oladigan bo'lsa, ularni ham ogohlantirib qo'y. Sababi bizda tuxumlar juda ham ko'p chiqyapti, Mahmud. Tushundingmi? Aha. Ishchilarni yozdik. Demak, oyligini aytdim. Turklar bilan bo'ladigan uchrashuvni aytdim. Ha. Bir narsani yozdim. Hop. Yo'lga ketayotganingizda yana bitta 10 mingmi, 20 mingmi tashab ketmaysizmi? Shuni aytmayapsiz. Sen nega o'tiribsan bu yerda? Men hozir hamma narsani seni bo'yningga qo'yib, hamma mas'uliyatni senga topshirib ketyapman. Xo'p, xo'p. Ha, butun sev seni qo'lingda-yu, aka. Yo'q, bo'ldi, aka. O'zingizga barakalik-da. Lekin hamma qilayotgan xarajatlarni yozgin. Ha, bo'ldi. Mabodo nimadir tushunmasang, qayerdadir maslahat kerak bo'lib qolsa, bo'ldi. Telefon. Xo'p. O'zingcha. Xo'p. Tag'in. Hayolingiz sevgi qanotida uchib. Ishlarga ketib qolib. Yo'q, aka, oshirib. Mana bu yerda shuncha ish qolib. O'rnatilgan tartibda javlon urib ishlaymiz. Qara, hamma narsani o'z joyida qil. Xo'pmi? Xo'p. Nega kulyapsan? Yo, bo'ldi, xo'p, aka, tushundim. Shu meni ketishim rosa yoqyapti senga. Nega unaqa deysiz, aka? Siz o'rningiz boshqacha-ku. Qara, qishloqdan ham xabar olib turaman kerak bo'lsa. Xo'p, xo'p. Qachon kelding? Qachon ketding? Aka, ishdan tashqari mumkin-ku? Ishdan tashqarida mumkin. Lekin oldin ishni qoyillatib qo'y. Xo'p, bo'ladi. Ha, senga yoqyapti-da meni ketishim. Yo, yo, aka, hammasi joyida. Yaxshi aytib oling. Men hali ketayotganim yo'q. Hali ishlarim bor. Shunchaki ketishimdan oldin topshirib qo'yaman. Bo'ldi, aka, yes. Tushunarlimi? Tushundim. Omad. Sog' bo'ling. Xo'p, aka. Ishlaringga rivoj. Sog' bo'ling. Qara, yaxshi ishlagin. Xo'p, aka. Aka, duty free'dan bu narsa olasiz, ha? Albatta. Bo'pti, xo'p. Yaxshi, meni mol doktorim esimga soldilar. Bugun gaplashmayman. Buyuk mol doktor, ha? Qalaysiz? Bo'lsiz. Tinchmisiz? Xabar ammomisiz unda? Ey! Men hali ketganim yo'q. Ha, xo'p, aka, xo'p, xo'p. Mana ishlayman. Aka, ketmasimdan darrov telefoningni olib. Yo'q, bas seni qara. Xo'p, bo'ldi. Mana ishlayman. Shuni qil. Bo'ldi. Mayli. Ishlayman, xo'p. Qanaqasan, tuzumsan? Online ham bo'lmapti. Xo'sh. Sayyora xon. Xolida xon. Keling, mana bu yerga o'tiring. Opa, kalkulyator bo'lib ketinga. 1 milliard dudiz 1 milliard chiqarib berdi. Shuncha pulni qayerdan olamiz?
yarımını yığıp koydu bu. Yine hudoyet kızar. Traktörünü, maşinanı, tıllalanı, sarı kalın birgin pulunu. Hamasını hesap kitabıdan yarım pulu bulup kaldı. Lakin barbar yine yetmi yaptı. Uyu satışımız geri şekilli. İş kalıp tez rohari dör çıksın. Ben Mahmut'a gelmeyi tutdum. Begine gitmesin. Haridoriz bu ise aytarsızdı. Bana opa, belgilengen zararı kopla berseyle buldu. Rahmat. Kettik mi opa? Turing, bu oturganımızdan fayda yok. Turing, sıkıl olmayayım buldu. Mansur aka. Nima bo'ldi sizga? Gapirsangizchi. Zeriktingizmi? Ah. Belki mocha o'ynaymizmi? Yuring. Konfetizmi? Yürüyün bu mısı birge oynayımız? Gepri. Nema buldu? Kimdir uruştu mu? Gülep'e bir onarsı dedi mi? Thank you.
Manzur apa? Alo. Alo. Men Rahilaman. Ha, tinchlikmi? Mahmud aka. Eshitaman. Negadir Mansur akam namozasi bo'lmayaptimi? Umuman gaplashmayapti, gapirmayapti. Avval bunaqa holatda ko'rmaganman ularni. Nega? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Juda ham g'alati bugun. Nima qilay? Bo'pti, xavotir olma. Hozir borib o'zim qarayman. Sen qarab turunguncha. Xo'p, tezroq keling. Bo'pti, xo'p. Bo'pti, o'zingni bosgin, hozir boraman. Iltimos, tezroq keling. Xo'p, xo'p, hozir. Aka, hov. Uydan qo'ng'iroq qilishdi. Tinchlikmi? Mansur mazasi bo'lmayotgan ekan. Nima bo'pti? Hozir kelin qo'ng'iroq qilib, mazalar bo'lmayapti. O'zlaridan o'zlari yig'layaptilar. Hamma narsani otib tashlayaptilar, deyapti. Kelmasangiz bo'lmayapti, deyapti. Shunga borib kelay. Mayli bor. Xotirjam bo'lmasang, ishlagandek bo'lmaysan. Borib tez qaytaman. Nima qilasan qaytib? Men o'zi kechqurun uyga o'tmoqchi edim. Uyda bo'lib turaver. Qaytib borganda gaplashamiz qolganini. Yo, aka, anu turklarga Toshkent sitini borib aylantiraman degandim. Ha. Tushunarli. Bo'lmasam sen hozir borib, xotirjam bo'lginda. Keyin mayli, bog'ga boringlar turk bilan. Hozir uyga kiramanda, xabar olib, ko'rib, keyin turkka borib aylantirib, ovqatlantirib, keyin uyda ko'risharmiz. Unaqa bo'lsa, men kechqurun Murshid akaning oldilariga o'tishim kerak. Qolgan gapni o'sha yerda gaplashamiz. Xo'p, aka, xo'p. Mayli. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Ehtiyot bo'l. Menga bir qo'ng'iroq qilib xotirjam qilib qo'y. Xo'p, aka, xo'p. Yaxshi bor. Voy, bu bolaga hech o'rgata olmadim-da. Hamma yo'qotishdi kiyimlarini. Ruchka ham cho'ntagida. Bitta ot taqasi cho'ntagida, voy. Oyjon? Oyjon? Umidaki nech pul pul yo'qoldi dedilar? 500. Mana. Qayerdan chiqdi? Behruz cho'nchagidan chiqdi. Ha. Yo. Behruz! Hay, menga qarang. Labo oyjon. Mana bu nima bu? Bu? Seni cho'ntagingdan chiqdi, nima bu? Seni cho'ntagingda nima qilyapti bu? Bilmadim. Sen hali o'g'irlik qilyapsanmi? Yo'q. Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Hay. Seni cho'ntagingda bu pul nima qilyapti? Bilmadim. Men o'g'irlik yo'q, bilmayman. Sen hali o'g'irlik qilyapsanmi? Yo'q. Nima o'g'irlik qilyapsan? Qayerdan keldi bo'lsam? Men o'g'irlik yo'q. To'g'risini aytyapman. Bilmadim. Bolani urmang. O'g'irlik bo'ladi. Men o'g'irlamadim. Men o'g'irmasman. Men o'g'irmasman. Men o'g'irmasman. Bolani xafa qildingiz-a? Bolani nega urasiz? Aniqlamasdan oldim. Oyjon, hali to o'g'irlik qilyapti. Katta bo'lsa kim bo'ladi? Hozirdan pul o'g'irlayapti. Cho'ntagidan chiqdi degani bu o'g'ri degani emas-ku. Biroq sab qo'ygan bo'lsa-chi? Kim so'ladi, oyjon, kim? Uyda kim bor bizdan, sizdan boshqa? Umid aka so'ladilarmi? Yo, qizi so'ladimi? Siz erkalaverasiz, mana oqibati, qarang. Meni bolam o'g'ri emas. Siz bolalaringizni halol katta qildingiz. Meni bolam unaqa emas. Oyjon, siz yonini olyapsiz. Ertaga boshimizga balo bo'ladi katta bo'lganda. Men shu niyatda katta qilyapman-mu
Boyjon. Meni bolam unaqa emas. Chunki biz bolalarimizga to'g'ri tarbiya berganmiz. Bizni bolalarimiz vijdonli. Men buni bilaman. Kim qilganini bilaman. Tushunmayapman. Boyadan beri yig'layaptilar. Xonadagi hamma narsani, kiyimlarini, ko'rpalarini, yostiqlarini olib tashladilar. Balki yoqmayotgandir deb alishtirib qo'ydim. Nimaga o'zini bunaqa qiladi? Dadajonni yuvintirdik, kiyintirdik, lekin baribir ham nima xohlayotganlarini tushunmayapman. Hech narsa yoqmayapti. Mansur? Mansur? Nima bo'ldi? Mansur? Tez yordam chaqirish kerak, bu quturyapti. Mansur? Itti quturishni boshladi. Yana eski kasali qo'zib qopti-da? Shunaqa yo'qshaydi. O'zini tutishini ko'rsangiz, qo'rqib ketasiz. Endi uni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga tiqish kerak. It ketidi o'sganmisan? Yolg'iz qo'ying, yolg'iz qolib bir yig'layin. Hasratlarim suvga solib bir yig'layin. Qo'yib yuboring. Jonimga tegib ketding. Menga qara, mol, nima? Tarbiyasiz. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Qo'lingni ol. Yetimcha. Yetchada bo'shitgan yig'ing. Dardım aşar, kumlar otulur gelsin. Mehriban hatinizi boğup da, hayatı gel, tecavüz kıp da, öldüraman deyip popsak da. Mahmudiz kamaladı, kamaladı.